Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hammaga xayrli kech. Sizlar uchun bugun iPhone'larimiz keldi, yangi modellari. Ko'rishlaring mumkin. Undan tashqari vakuum holatda Samsunglarimiz A17lari, A07lar mavjud. Undan tashqari bizda MacBooklar, Perfectum telefonlarda hamma modelidan bor. Bularimiz 1 yilgacha garantiyaligida, restavratsiya tovar emas, toza американский. Tashqari простой telefonlarimiz, atirlarimiz mavjud bizda. BlackBerry'lar. Undan tashqari ajoyib soatlar, originallari. Ko'rishlaring mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Undan tashqari telefonlarimiz turi juda ko'p. Рабочий deysizlarmi, S modellardan deysizlarmi, 21, 22, 23, 24, 25larigacha. Undan tashqari Note 20lar, Note 20 Pluslar, Ultralarimiz juda ko'p assortimentda mavjud. Kimga qiziq bo'lsa, kommentariyaga murojaat qilaverasizlar. Оптом narxlariga ham chiqarib beramiz.